Opa, Oh. dam olyapsizmi? Да, hozir odamlar hamma Красногорск, Красногорский? Красногорскga chiqib dam olishayotgan ekan, Красногорскga chiqib. A man kiyimlarni ichida yotib dam olaman. Mana senga o'sha kayf. Mana senga o'shaga shu kayf bilan mazami sizga shunda? Shu bilan mazza. Ishonmaysizlar, man rostdan ham do'konimdan energiya olaman. Rostdan ham mana shu juldir jaldoq sizlar uchun oddiy bir materialdir, lekin mana shu narsa man uchun tabaka. Mana u narsa man uchun qozon kabob. Mana u narsa man uchun shashlik. Mana fleshlarim ham bor yonimda. Sizlarni ham taklif qilaman bizani маёвка mizga. Bor yo'g'i narxi 59 ming so'm. Qiyin emas, kelasiz, kelolmasangiz Telegramdan yozasiz, доставка qilib beraman. Доставка 25 ming so'mga boradi. Butun 12 viloyatga доставка xizmat qilib qo'yganman. Hurmatli pompaloqlar, razmerlari 44 dan, eng kichkina razmer 44 dan 56 gacha. Man маёвка mga hammanglarni taklif qilaman. Bek barakadagi Краскросс. Красногорский. Да, Krasnoyarskiyga taklif qilaman.